Bir boy yalinib yuraveradi Sulaymon payg'ambarga, Sulaymon alayhissalomga: "Siz qushlarni tilini bilasiz, man ham biladigan bo'lay, man ham biladigan bo'lay." Bo'pti, chidaysanmi? Chidayman, bo'pti. Duo qildilar, qushlarni gapiradiganini o'rganib oldi. Hovlisida yotsa, ikkita qush gapirayotganmish: "Ertaga qo'ylari harom bo'lib qoladi, buni bir balo kelyapti qo'ylariga", degdi. Olib borib hamma qo'yni kechqurun sotib yubordi. "Ha, o'rganib olganim yaxshi bo'ldi". Bir ikki kundan keyin aytdi: "Qo'ylarga bo'ladigan balo endi moliga kelyapti, sigir, otlariga. Ye, ular o'lib ketsa, nima bo'ladi?" dedida, ularni ham borib sotib yubordi. Xursand yotuvdi. 3-4 kundan keyin haligi qush aytdi: "Moliga."